Alo. Alo, assalomu alaykum, Qadamboy otajonim. Va alaykum, va alaykum. Sog'misiz, salomatmisiz? Ha, rahmat, rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi, otajon? Rahmat, kim edi bu? Bugungi shodiyona kuningiz, ya'ni Allohimga suyukli banda Habibimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Otajon, sizni bezovta qilmadikmi? Yo'q, yo'q, rahmat. Bezovta Rahmat. qilgan bo'lsam uzr, otajon, tabrik loyihasidan suxandon Shahloxon bo'laman. Ha, Shahlo, yaxshi. Umringiz uzoq bo'lsin, Shahlo. Ilohim aytganingiz kelsin, otajonim. Sizni bugungi shukrona kuningiz bilan yaqin oila a'zolaringiz, baxt qasringiz qirolichasi bo'lmish O'razgul onamiz, qizlaringiz Munira, Munisa, Maftunaxon, Irodaxon, Sabinaxon va o'g'lingiz Shahrambek nomlaridan, qolaversa nabiralaringiz Ozodbek, Javohir, Yusufboy, Muhammad Ali, Malika, Marjona, Hoji Akbar, Yasmina va boshqa barcha yaqin oila a'zolaringiz nomlaridan chin qalbdan tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Otajon, sizga yaqin bo'lgan bir inson o'z maktublarini, dil izhorlarini yo'llabdilar. Nima deb o'ylaysiz? Bu maktub egasi kim bo'lishi mumkin? Taxmin qilib ko'ra olasizmi? Qizaloqimiz bo'lishi mumkin. Aha, qizaloqlaringiz orasidan qaysi biri deb o'ylaysiz? Munisxon. Albatta, mashalloh, otajonim, bu sizni jondan ham aziz farzandingiz Munisaxon opamiz bo'ladilar. Ha, rahmat, rahmat. Umr uzoq bo'lsin sizga ham. Ilohim, Sizga ham umr. ilohim otajonim aytganingiz kelsin. Men sizga ularning maktublarini o'qib eshittirsam maylimi, otajon? Ma'qul, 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 ayting. O'qing qani. Dadajonim, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Siz mening hayotimdagi eng qadrli, eng mehribon va eng ishonchli insonsiz. Doimo sog' salomat, baxtli va uzoq umr ko'rishingizni tilayman. Biz uchun qilayotgan barcha mehnatlaringiz va cheksiz mehringiz uchun katta rahmat aytaman. Yuzingizdan tabassum, qalbingizdan xotirjamlik hech qachon arimasin. Men sizni juda yaxshi ko'raman. Sizdek otani menga bergan Allohimga behisob shukrlar aytaman. Davlat shohim, davlatim dadajonim, sizni juda juda yaxshi ko'raman. Boringizga shukur. Sizga sog'lik so'ray Xudodan. Yaratgan asrasin balo qazodan, qo'lingiz tushmasin aslo duodan. Hayotingiz doim nurlarga to'lsin. Dadajonim, tug'ilgan kun muborak bo'lsin. Ming shukur boshimni silagan taqdir. Jannatim, davlatim yonimda axir. Kim qanday tushunadi baxtni bilmadim. Men uchun otamning borligi baxtdir, debdilar. Ha, rahmat katta. Umr uzoq bo'lsin, Xudoyim baxtli qilib qo'y, Xudoyim. Ilohim otajonim aytganingiz kelsin. Bularning barchasi siz uchun maxsus Munisaxon opajonimiz va ularning suyukli turmush o'rtog'i kuyovingiz Bahodir aka nomlaridan edi. Ha, rahmat. Otajonim, ayni damda suhbatimiz yozib olinmoqda. Ularga bo'lgan, oila a'zolaringizga bo'lgan tilak istaklaringiz bo'lsa, siz ham yo'llashingiz mumkin va oltinga teng bo'lgan duolaringizdan berib qo'ysangiz bo'ladi, otajon. Ha, rahmat. Xudoyim oldimizda sog'liginglar, umrlari uzoq bo'lsin, bolalarni rasini ko'rsin. Ilohim. Ishlarimda ishga kelayotir, o'qishni bitirdi, diplom oldi. Shuna ishlarini rivoj tilayman, Xudoyim. Ilohim otajonim. Kattadan katta rahmat aytamiz. Ilohim otajonim aytganingiz kelsin. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz ziyod, martabangiz baland bo'lsin, otajonim. Ha, rahmat. Tug'ilgan rahmat. kuningizni yaxshi kayfiyatda o'tkazishingizni tilab qolamiz, otajon. Rahmat, rahmat, katta rahmat sizga. Mayli, otajon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar sog' salomat bo'ling. Mayli. Mayli. Mehribonim, jonim dadam. Tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib aytishi kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q o'g'lingizni kechiring. Dada, keling. Sizni bir bag'rimga bosay. Sizni judayam qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortib. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam? To'xtatolmas ko'z yoshin odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror, dada sizni yaxshi ko'raman.